Kel ko'ksingga bosh qo'yib, hidlab olayin to'yib. Yo sen kel, yo men boray, jonim, hamma ishimni qo'yib. Ahahay, jonim mani sevadi, jonim mani, hayollaring tun bo'yi uxlatmaydi da mani. Ahahay, jonim mani sevadi, jonim mani, hayollaring tun bo'yi uxlatmaydi da mani, ey. Zo'r aytayotgansiz, kayfiyatni ko'tarib yubordingiz. Rahmat. O'zim mana Samarqanddan kelgan edim. Taksi chaqirib berishdi. Hozir Milliy TVga borayotgan edim. Syomkaga chaqirishgan. O'zi shunaqa narsalarga qiziqaman man ham. San'at sohasidanman. Fleyta instrumenti chalaman. Ha, hozir chalib bera olasizmi? Albatta, hozir ko'rsatuvga boryapman o'zim bilan. Rahmat, ko'rsatuvlarni yaxshi o'tkazib oling. Rahmat, sizga ham omad. Ana shunday ajoyib kayfiyatlarni ko'tarib yuring har doim. Rahmat, videoni Instagramga joylayman. Albatta. Sizga mana bu brokko shirinliklarni taqdim qilaman. Voy, muncha zo'r. Tekin taksi bo'libdi-yu bu yog'i. Rahmat. Shunaqa kattakon. bo'ldi. Kayfiyatni juda ko'tardingiz. Rahmat.